O'zbekiston Vazirlar Mahkamasining 2-fevraldagi termitga qarshi kurash ishlarini jadallashtirish va uning zararlarini bartaraf qilish to'g'risidagi qaroriga ko'ra termitga qarshi kurash markazi O'zbekiston Fanlar Akademiyasi Zoologiya instituti qoshida tashkil qilinadi. Mazkur institutning entomologiya bo'lim mudiri professor Olovuddin Hamroyevning ozodlikka bildirishchi, termitlar keltirayotgan zarar miqdorining kengligi bois unga kurash ko'lamini kengaytirish uchun termitga qarshi kurash markazi tashkil qilinmoqda. Oldin faqat institutni o'zi termitlarga qarshi kurash choralari bo'yicha ham ularni amalga oshirish bo'yicha zarur ishlarni amalga oshirib kelardi. Endi hozir bu ishga Respublika sanitariya gigiyena markazi qoshidagi dezinfeksiya stansiyalari, Respublika o'simliklarni himoya qilish viloyat markazlari jalb qilingan. Chunki ishni hajmi nihoyatda katta. Bir oy ichida ishga tushishi rejalashtirilayotgan ushbu markaz turar joylari uchun ajratiladigan yer maydonlari uchun nazoratni ham o'z zimmasiga oladi. Professor Hamroyevga ko'ra, endilikda yangi imorat qurishdan avval termitga qarshi kurash markazidan ruxsat olish lozim bo'ladi. Yangi binolar yoki imoratlar quriladi, lekin hech kim termitlar territoriyada tarqalganmi, tarqalmaganmi, buni hisobga olmasdan qurilgan binolarni qarabsizki, yarim bir yil ichida yana yangidan termitlar zararli boshlashi kuzatiladi. Bu holat juda ham respublikada ko'plik joylarda uchraydi. Shuning uchun shu markaz asosan o'sha joylarni borib ko'rib, o'sha termitlar tarqalganligini hisobga olib, o'sha joyda to'liq bartaraf etilmagunga qadar qurilishga ruxsat etmaydi. Hukumat qaroriga ko'ra, termitga qarshi kurash markaziga O'zbekiston arxitektura va qurilish qo'mitasi xodimlari ham biriktirilgan bo'lib, bundan buyon uy-joy qurilishi loyihasi mazkur markaz tomonidan tasdiqlanishi shart bo'ladi. Bitta yangilik qarorga biz arxitekturni ham qo'shdik. Chunki arxitektor imoratlar quriladigan joyda arxitektorlar o'sha qurilishni sxemasini berish kerak. Mana masalan birorda viloyatda bir 20-30 ta xonadonga joy ajratilishi mumkin. Shunda arxitektor kelib o'sha joy sharoitini hisobga olib, termitlarga qarshi barqaror imoratlarni sxemasini yoki o'sha asosida qurilishni talab qiladi. O'zbekiston Fanlar Akademiyasi Zoologiya instituti ma'lumotiga ko'ra, hozirda mamlakatdagi 30 mingdan ziyod turar joy binosi termitdan zararlangan. Mamlakatning deyarli barcha viloyatlarida termitdan zararlanish qayd qilingan bo'lib, eng keskin vaziyat Navoiy viloyatida ekani aniqlangan. Shuningdek, Qoraqalpog'istonda 7200 xonadon, Xorazmda 700 ga yaqin obyekt termitlardan zararlangan. 2004 yili Xiva shahrida 4 yoshli egizak qizlar Osha va Fatima Safayevalar termit qurtidan zararlangan devorning qulab tushishi oqibatida halok bo'lgandi. Professor Hamroyevga ko'ra, shundan keyin termitlar zarari natijasida odamlar orasida qurbonlar kuzatilmagan. O'zbekistonda termitlar birinchi marta 1875 yili rus olimlari tomonidan aniqlangan. Faqat o'tgan asrning 50-chi yillariga kelibgina termitlar bilan shug'ullanish boshlangan. Lekin 70-chi yillardan boshlab bu ish yana to'xtab qolgan. O'zbekistonlik olimlar 2001 yildan boshlab termitga qarshi jiddiy kurash boshlagan.